Bo'bla bo'm. Mana hamma joyda axlat bo'lib yotishini qarang. Shu tozalab qo'ysangiz bo'lmaydimi? O'zi oxirgi payt g'alati tushlar ko'ryapman. Bir palakat bo'ladi hozir qarab turadi. Oyi, Tushingiz ta'bir bilan u dada. Qizim. Oyijon. Onasi tinchlik ekanmi? Assalomu alaykum, adajon. Va alaykum assalom. Qizim, yaxshi keldingizmi? Hozir shuni so'rayotgandim, mayli. Hozir bilamiz. Uzoqqa ketdimi onasi? Hali aytgan yo'q, dadasi hali aytgan yo'q. Yo'q, gaplashaveringlar, biz ham gaplashib turibmiz, bo'bla bo'm. Voy, tinchlik ekanmi o'zi, ani voy qiz? Aralashadi hamma narsaga. Yur, uyga kirib, chiq, gaplashamiz. Lambek, nima yig'laysan? Kuyovingiz bilan jang bering. O'chiring ovozingizni, patron опасный misiz? Boring, ishingizni qiling. Manitlar tozalang dedi. Tinchlik ekanmi? Singlim jig'ildoni qaynab bitta pomidor yegan ekan, shunga qaynotasi janjal qildi. Serial masala qaynatalar ham ko'payib ketdi-da. Oshga ham guruch sanab bermas ekan ish qilib. Kecha bir qop shakar olib kelgan ekan. Shuni necha donaligini sananglar debdi. Er xotin sanashayotganda yarim qopga yetganda adashib ketishdi. Shundan janjal chiqdi. Ey, bo'pti, robot ham yeri. Qanaqa qilib bo'lsa ham yarashtirish yo'lini topinglar, boringlar. Tinchlikmi ona? Faqat to'y qilib kuzatsalaringiz ketaman deyapti. Yo'q. Bo'ldi, to'y qilib kuzatamiz. Boring, to'yga tayyorgarligini ko'ring. Oy bor qizim, omon bor qizim. Yangi uying tomon bor qizim. Oy, mana shu tapochkani ham olaylik, yo'q, tapochkasi yo'q. Avvaloqa, avvaloqa. Meni tapochkamni ham olib ketyapti. Qo'yavering, ketsa bo'ldi. Kuyovim yalangoyoq shekilli. Yangi pijamasini ham solib qo'ydim, asalim. Katta emasmi? Ay, yonini tikib kiydirib yuborasan. Men pijamamni ham olib ketyapti ekan. Mayli, qo'yavering. Yalang'och ham shekilli. Yaxshimi? Ona bo'lsin o'zga roziman. Bir narsa kerak bo'lsa qo'ng'iroq. Borar joying chamanzor qizim. Dada! Ketdi qizingiz. Aniqmi? Aniq. Erdo'g'on sho'xidan ayting. Har to'yi har bazmda yangrab turar. Ketsa yayrayman. Ay, ketqizdingizmi? Qo'shadi parlab turgan karnaylar. Har to'yi har Oy bor qizim, omon bor qizim. Razmerlari emas ekan. Uzr. Ketyapti. Ha, tapochkani tashlab ketyapti. Ha, ketdi, Har ketdi. to'yi har bazmda yangrab Hech kimni qizi qaytib kelmasin, a? Kun azob qo'shadi varlab turgan karnaylar. Tanishganimdan bag'oyatda xursandman. Xullas, biznesmenman deng. Xursandman. Men ham tanishganimdan xursandman. Bag'oyatda xursandman siz bilan tanishganimdan. Dadangga hozir ko'rsatib qo'yamiz. Ha, dadasi, bolalaringizni rizqini mana bunga yediryapsizmi? Xotin, ja qo'lingni bigiz qilib yuborma. Bu mehmon qilyapti. Bu cho'tni to'layapti. Ha, yo'q, e? Voy, voy, bilmay qolibmiz-ku. Uzr, bezovta qildik. Yaxshi o'tiringlar. Yoqimli ishtaha, qorningiz to'ydirib uyga borarsiz. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Ketdik, xayr. Natur tushunmaysiz. Dadasi, uyga ham savoy oling bolalaringizga. Mana shuni ham yo'q qilishasan. Oling. Xo'p. Jonim, savoy ham olsak bo'ladimi?